Assalomu alaykum hammaga. Xayrli tong. Mana Uz International kompaniyasi yana erta tongdan talabalarni kutish uchun Inchon aeroportiga keldi. Bugun ham ikkita talabamiz kirib kelishyapti bakalavr yo'nalishi bo'yicha. Shuning uchun mana atrofda Koreyada mana xavotirli yangiliklar ko'p tarqalyapti. O'sha haqida ham ma'lumot bermoqchimiz. Koreyada hozircha mana shu Tegu tomoni kuchli ya'ni emergency holatga o'tgan. Qolgan viloyatlar hozircha o'zini himoya qilish prinsipida hamma maskada o'zini himoya qilib yuribdi. Talabalar ham hammasi o'zlarini qo'llarini yaxshilab yuvib, maska taqib, mana bunday maskalarni taqib yurishlarini so'raymiz. Azizbe, nima deysiz bunga? Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugun 24-fevral tongi biz yana Inchon aeroportdamiz. Soat 9 da talabalarimiz Inchon aeroportda qo'nishdi va bizlar ularni kutib olish uchun yetib keldik. Xo'sh, boya Anvar aka aytganlarida himoya niqoblaridan foydalangan holda ehtiyot choralarini ko'rib, xudo xohlasa, talabalarimiz yaxshi kutib olamiz degan umiddamiz. Endi hozir talabalarni vizasi chiqish, vizalar berish to'xtatilibdi, keyin kirish to'xtatilibdi degan har xil gaplar tarqalyapti, lekin mana talabalar ko'rib turganingizdek, kirib kelishyapti hali ham, hech qanaqa bunaqa to'xtatilishlar bo'lgan emas, faqatgina ana shu Tegu tomonda, Tegu Chongdo degan rayonlar tomonda hozir kirish chiqish ancha jiddiylashgan, lekin bu yerda Koreyaning boshqa joylarida hamma xavfsiz o'zini himoya qilish prinsipiga o'tishgan. Menimcha bu narsa xudo xolisi sekin-sekin yaxshilanadi. Rahmat. Kutamiz. Xavfsizlik holatlarini hisobga olgan holatda dedi. Sizlar keldingizmi? Yaxshi keldinglarmi, aytaman. Keldinglar. Bu mikrofonimiz bu, mikrofonimiz. Keldinglar. Xavotir bo'lmasdan keldinglarmi? Chiqish, kirish, chiqishda problem bo'lmadi? Yo'q, bo'lmadi. Tekshiruvlar ko'p ekan. Intervyu beradi. Kirish, chiqish ana qilmadi, qiynalmadi. Prosta O'zbekistonda tekshiruvchi ko'proq bo'ldi. 6-tami, 7-ti bo'ldi, shuncha. Yo'q, mana qa kasallikdan tekshirsam bo'ldi. Yo'q, bo'lmadi, hech narsa. Narsa bo'ldi. Yo'q, bo'lgani yo'q. Bu yerda hech narsani tekshirmadi, bu yerda yengilroq bo'ldi O'zbekistonga qaraganda. Ismini ham tekshirmadi? Yo'q, hech narsani tekshirmadi, lekin kirishda birinchi kameralar bor ekan, shu 6-tami. O'shani tekshirishdi, shu bo'ldi. Apparatlar orqali. Yo'q. Kamera orqali tekshirishdi. Kamera orqali tekshirishdi. Kamera orqali. O'shani tekshirishdi, ikkiga Anjonda xavotir bo'ldi. Yurist tufayli endi borib bilamiz dedik. Endi shu bo'ldi, boshqa muammo bo'lmagan. Qaysi rayonga ketasizlar endi? Endi bilmadik. Chunchonda ham bir tanish bor, o'sha yerga kelaveringlar deyapti. O'sha yerga borsangmikan yoki Seuldamikan, deyapti. Siz bilan maslahatlashamiz. O, rahmat. Kiyib olinglar, bir kiyib rasmga tushamiz. Mana ko'rib turganinglarda talabalar mana kirdi chiqdilarida muammo yo'q hozircha.
Faqatgina hamma o'sha xavfsizlikni saqlagan holatda maskalarda va maxsus tekshiruvlardan o'tib kelishyapti. Ya'ni kamerada o'sha kasalmi, kasalmasligi to'g'risida. Endi Koreyada qanaqa yurish to'g'risida biz ozgina yo'nalish berib qo'yamiz. Qancha bora? 50% 100%. Me'yoriga 100% aganlar kammi? Kichik beraman. Mana bu oldimda turgan talaba Mirzo Olimjon. Olimov Mirzo Olimjon Koreyaga 100% skidka bilan o'qishga qabul qilingan. Topik 3 daraja bilan. Yo'nalishi koreys tili adabiyoti. Kelajakda mana koreys tilini mukammal mutaxassis bo'lish niyati bor. Xudo xolisa bunga qanaqa erishganingiz haqida gapiring. Bunga koreys tilini boshlaganimga mana 3 yil bo'ladi deyarli. O'sha 2 yil o'zim o'rganganman, 1 yil o'qituvchilik qilganman. O'sha 2-chi yilida top 3 daraja olganman 2019-yili. Shun bilan arzonroq, ya'ni top 2 daraja olganman 2018-yil. O'shan bilan men ash holatda ham o'zi qimmat ketishim kerakdi. Ya'ni 3000, 4000, 5000gacha ketib qolatdi. 6 oylik to'laganimda ham. Shu harakat qilib 3 darajani oldim. 2-ga arzonroq universitet istadimda. Keyin arzoni o'sha bitta sizlardan ketgan odam bordi, to'pi uchulan, 100% skidka olgan qiz bor. Qiz bola edi, ismi aniq esimda. Azimaxonmi? Ha, o'sha. Ashini eshitib qolib, keyin sizlar bilan xabarlashdimda, bahoriy semestrga ketgan o'qiz. O'tgan yil bahoriy semestrga. 2019-yil bahoriy semestrga o'qish ketgan, keyin kuzgi semestrga ulgurmadim men. Keyin bahoriy semestrga harakat qildim, mana bo'lib ketdi. Siz bilan 6 oydan beri xabarlashamizmi? Avgustdan beri xabarlashamiz. 6.5 oy bo'ldi deyarli. 6 oy bo'ldi. Keyin shunaqa qilib qiyinchiliklar ancha bo'ldi. Shunaqa keyingacha oson bo'lmadi. Yo'q, endi ham astoydil bo'ldi. Xudo xolisa, mana bu epidemiyalar xudo xolisa mana bahor boshlanyapti. Sekin-sekin gripp pasayadi birinchi avvalambor. Gripp tushgandan keyin koronani xudo xolisa bir yo'lga qilamiz. Sizchi Sultonbek? Men ishlab turaman. Biz ham xudo xolisa shu kasbni boshlaganimizga o'zi 2.5 yil bo'ldi. 3 yilga ketyapti bizga. Men birinchi topi topshirdim. Birinchi topi topshirishim, ya'ni o'sha topi baland darajaga bo'lgan, pastga topshirmaganman. Birinchisiga o'xshamagan, albatta u payt talab edim. Ikkaga o'zi o'qituvchilik faoliyatini boshlaganman, shundan keyin topshirdim. Baland darajaga va o'sha 3 darajani oldik. O'zi odamni o'ziga bog'ladi bu. Qilmayman deb agar o'ziga aytadigan bo'lsa, haqiqatdan u qilish mumkin bo'lgan ish bo'lsa ham qilish ishlasi bo'lmaydi. Qaysi sekirdingiz? Biz hozir kasb yo'nalishi kirdik. Kasb adabiyotda. Ha, lekin universitetda farqi bor xolos. Ikkinchi chegirmalardan shuning uchun farqi bor. Bizga 50% chegirma bo'ldi. Lekin shunsa ancha arzon tushdi, qilib boshqa universitetga qaraganda. Dolsa mana sizlar filmlardan foydalandingiz, uzun tinashildan ishonchli film bo'lganligi uchun. Dol boshqalarga tavsiya qilamiz. O'quvchilarimiz ham hozir ko'rib turibdi. O'quvchilaringni kimga tashab keldinglar? Boshqa o'quvchilarga tashab keldik bor. Anjonda yaxshi. Xafa bo'lishmadimi? Yo'q, xafa bo'lish yo'q dedi. Yo'q. Biz tezda yetib keladilar orqamizdan. Orqamizdan. Xudo xolasa, inshaalloh. Yaxshi. Endi bu yog'i virus mana epidemiya holatlarida xushol bo'lasizlar. Har xil masalan yolg'on ma'lumotlar ko'p tarqalyapti. Ayniqsa qo'rqitish, ya'ni ko'p bu biznesga aylangan, lekin YouTube'da kechagina qonun chiqdi. Mana shu koronavirus to'g'risidagi videolarga to'lov to'lamaslik to'g'risida qonun chiqdi. Ya'ni endi bundan pul topish olmaydigan qilib qo'yishdi atayini shu narsani. Endi atrofdagi holatlariga ko'pincha endi kamroq muomalada bo'lib, tez-tez qo'lni yuvib, tez-tez yuzni yuvib turib, mashg'ul qilib, xudo xolisa maskalar bilan. E'tiborli bo'lsanglar, yo'q. Xudo topiladi, amyor xudo xolisa. Endi bahor, mana bahorga chiqsayamiz, xudo xolisa bahor kelsa hammasi ortda qoladi degan umiddamiz. Asvol bo'ldi, xudo yor bo'lsin. Rahmat, siz bilan o'z international kompaniyasi bo'ldi. Sog' bo'ling.